Assalomu alaykum, O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlariga. Hurmatli obunachilar, biz yana yangi qo'yxonadan 40 bosh qo'chqorlarimiz, akalar, Andijonga baraka bo'libdi. Baraka bo'lgan joylaridan sizlarga chiroyli qilib съёмка qilib beramiz. Har safar videoda eskidan ko'rib yurgan eski obunachilarimiz, akalar, laykni bosib, chiroyli kommentariy yozib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, manzilni eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Dev Tekstilini oldida, katta yo'lda bo'yida, akalar. Bu taraf, akalar, Qo'qondan kelish центральный yo'lda, akalar, chap qo'llayinda keladi. Bu taraf, akalar, Andijondan kelganda, akalar, o'ng qo'lda keladi. Kelaverasizlar. Qanaqa qo'y desalar ham, xudo xohlasa, ishlarni bitirib beramiz. Kelsalar ham, qo'chqor deysizlarmi, soliq deysizlarmi, akalar, 300 ta, 350 ta qo'y mana shu yerda, mana qo'ralarda to'la to'la turadi. Hozir mana shu qo'ramiz bo'shadi, akalar. Mana sizlar sotiladigan, mana yerda bo'g'oz soliqlarimiz ham bor. Oqidan so'raganlar, oqidan ham olib kelib berganmiz. Mana arashan qo'chqor so'raganlar, arashanlardan ham bor, akalar. Hisori soliq so'raganlar, hisorilardan ham bor. Hozir bular sizlarga ma'lumotini olib beramiz, akalar. 40 tasi baraka bo'libdi mana. Bu yoqda mana hisori soliqlarimiz bor, kelaverasizlar. Qo'zi qo'chqor so'raganlarga mana naryoqda turibdi. Nomerlar mana, akalar. Plagatda yozilib, bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Ketdi mana. Andijonga baraka bo'ldimi bular? Andijonga marhamat. Bu Andijonga ketdi. Andijonga, Andijon akalar. shahariga ketdi. Andijon shahariga baraka bo'libdi. Soni 40 ta? Ha, 40 ta. Soni 40 ta. Sizlar bo'lmasa nechi puldan baraka bo'ldi? 5 million 200 dan bo'ldi. 5 million 200 ming so'mdan, akalar, Andijonga baraka bo'ldi qo'ylar. Доставка xizmati bepul, akalar. 30 ta, 40 ta olsalar, O'zbekistonni любой chekkasiga olib borib tashlab beramiz. Mana shu mashina, akalar, xizmatlaydi. Bittadan layk bosib qo'ysinmi obunachilar? Bosdik, bosdik. Laykni bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. O'zbekistonni qatidan ko'rib turgan bo'lsalar, akalar, telefon qilsalar, 30 ta, 40 ta olsalar, доставка sini yetkazib olib borib berishadi, akalar. Laykni bosinglar, keyingi qo'ralar ko'rsatamiz sizlarga.